Мына бүгүн Берунийге Алтынсайга койдук. Беруний совхоз Алтынсай жерине койдук. Нурберген агабызга коюп бердик. Шу рекламадагы өздөрүнүн эмеси бар экен? Бар, бар. Реальный экен. Реальный. 3 дана запас фильтрини бердик. 1 жылдык гарантиясыны бердик. Сууну өлчөп көрсөтүп берем. Сууну ичип көрдүңүз, нормальный экен? Я нормальный. Адамга тавсия этесизми? Я тавсия этем. Мына караң. Сиздин Эрканаттын суу якындаштырып көрсөтөсүз. Aha. Нөлдө турупту. 899 чыкты, тууруму? 900 почти. Почти 900 чыкты Эрканаттын суу. Мынада азыр буну таза өлөрүк. Где-то бир ярым сааттан кийин мындан зор суу чыгат. Мына караң, энди нөлдө турупту. Бул сиздин сууңуз. 89га түшүрдү. Караң, эне өлчөйбүз, эне түшө. Aha. Ачык коюп өлчөй берсек, түшүп кала берет. 83 тууруму? Туура. Кач түшүп туруп, я 60га түшүп тууруму? 60 түшпөйдү. 67 мына. 67. Көрүнүп туруппу? Ага, көрүнүп турупту. Ажайып. Кимге да ушундай кызматтар керек болсо, алып барып орнатып бергенден кийин, сууну ичиргенден кийин пулду алабыз. 1 жыл гарантиясы ичинде. Кимге да ушундай кызмат болсо, экранда номер калтырабыз, алакага чыга бересиздер.